Assalomu alaykum. Navbatdagi darsimizga xush kelibsiz. Demak, bu darsda import eksport masalalarini ko'rib chiqamiz. Buning uchun menyular bandida import bo'limini tanlaymiz. Va bu yerda qanday formatda import qilmoqchi bo'lsak, o'sha format tanlanadi. Ya'ni Armat, Armat plus plus, Airbus yoki Airbus'da boshqa versiyasi. Ya'ni o'sha import bo'layotgan dasturlarda ro'yxati keltirilgan bu yerda kerakli bo'limni tanlab ISO fayli tanlanadi. ISO fayli tanlangandan keyin saqlash knopkasi bosilganda dastur avtomatik tarzda o'sha ISO fayldagi ma'lumotlarni o'ziga import qilib oladi. Import qilganda asosiy katalog hali qo'shilmagan bo'ladi. Asosiy katalogga qo'shib olishimiz uchun bir nechta ishlarni amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun mana bizda hozir ro'yxat keltirilgan. Oldindan biz import qilib olganmiz hamma kitoblarni. Armat plus plus dasturida import qilingan ma'lumotlar bular. Demak, bizda katalogga qo'shish, o'chirish, ma'lumotlar bazasidan o'chirish funksiyalari bor bu yerda. Demak, asosiy katalogga qo'shish knopkasini bosib, biz umumiy katalogga qo'shib olishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bu yerda hozir import bo'ldi. Demak, ko'rishimiz mumkin bu yerda ko'p kitoblarni nomi yo'q ekan. Demak, bu yerda nomi bor bo'lgan kitobni import qilib, ya'ni asosiy katalogga qo'shishni ko'rsatadi. Hozir bu yerda import bo'ldi. Mana katalogga qo'shish knopkasi bosiladi. Kerakli kitobni tanlanib, katalogga qo'shish knopkasi bosilganda bizda mana shunday ko'rinish hosil bo'ladi. Bu yerda noto'g'ri import bo'lgan yoki tushmay qolgan joylarini to'g'rilab olishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bu yerda noto'g'ri ketgan joyi bor ekan, to'g'rilab qo'yamiz. Ya'ni mana shu bir qator ko'rib chiqqan holatda saqlash knopkasini bosib, uni asosiy katalogga qo'shib olishimiz mumkin. Demak, muallif belgisi kerak ekan bizga. Saqlash knopkasini bosamiz. Mana asosiy katalog qo'shildi. Shu bilan biz bitta kitobni asosiy katalogga qo'shib oldik. Ro'yxatlar keltirilgan barcha kitoblar mana shu yerda turadi. Asosiy katalog qo'shib olganimizdan keyin boshqa kitoblarni ham mana shu tarzda asosiy katalogga qo'shib olishimiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.